inson o'zida ishonchliligini ta'minlash kerak. Ya'ni inson ishonchli inson bo'lishi kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Desiz, o'sha yoshlikdagi olgan tarbiyangiz, atrofingizdagi do'stlaringiz, qilayotgan ishlaringiz eng katta sizga ochko beradi, ya'ni raqam beradi. İkincisi tajriba. İnsan her doim qatkadir borayotganda tajribaga ega bo'lishi birinchi o'rinda, birinchi ishonch bo'lsa, ikkinchisi tajriba bo'lish kerak. Nega deng? Chunki tajriba insonga qadr beradi. Tajriba insonni qadrlaydi. İkkita holatni olganingizdan keyingina siz doim keyingi joyga borishda qiymat olasiz. Chunki tajriba sizga qiymat berayotganligi sababli o'sha joyda ko'p oylik olish uchun boriladi. Intervyuga borganda ham ikkita narsaga, mana shu ikkita narsaga urg'u berishligini xohlardim. Endi aytaylik, yangi tug'ilib, o'sib, institutni bitirgan odamda tajribasi yo'q odamda nima qilish kerak? Desa, zo'r ustoz topib shogird tushish kerak. Bu ustoz va shogird shakli bizani tarixdan kelgan, hattoki Cambridge ham, Oxford ham hozir shu strategiya bo'yicha o'qitadi. Men Cambridge'ga men 4-5 marta borganman endi, partnyor bo'lganimiz sababli. Uni ichidagi ta'limni ko'rib aytganman. Ha, bular bizani eski o'sha madrasa ustoz va shogird taktikasida 1000 yildirki o'qitishyapti, u narsa noto'g'ri emasligini 1000 yil uzoq tasdiqlab bo'lgan. Chunki bizda ham o'shunaqa bo'lgan. O'shaning uchun doim aytaman, bitta insonga shogird tushib, o'tta tajriba orttirish oylikka borishdan afzal. Chunki shu tajriba bilan ishonchni qurgan odam ishoning o'zi ustozi olib qoladi. Yoki deb boshqa yoqqa borayotganda ham seni ustozingga rahmat, menga kelayotgangacha bo'lgan degan xulosa beradi. O'shaning uchun yoshlarimizga hozir ekranda ko'rayotgan yoshlarimizga ishoning, bu narsa zo'r ishlaydi va intervyuga borganingizda ham 1000 dollardan boshlanishga sababchi bo'ladi kamida.